Assalomu alaykum. Bugun qanday deb Bugun arzon narxda hamyon bob i premium zon notebooklar bo'ladi. Ko'pchilik kutayotgan pasti kura 5 desam bo'ladi. Bugun video hammasi arzon narxlarda e'tibor beramiz. Birinchi notebookimiz HP EliteBook 100% metal korpusli 180 darajasi ochiladigan notebook tarpichatga bor. Ko'rasizlar, kelay turib patsvet, hamma narsa bor. Notebookimiz tarpichatga ko'rasizlar, kelay turlar. Scrollni bir xilda oq yorib turadi. Notebookimiz 14 dyumli Full HD IPS 250 nits display bilan jihozlangan. Ekranni ko'rasizlar, o'ta ham kattasi tiniq. Notebookimiz protsessori Intel Core i5 11-chi avlod G7 protsessorda 4 yadro 8 ta pato bo'ladi. 260 Hz notebook bemalol 460 Hz turbo Hz razgimchi qoladi. Operatorning xotirasi DDR4 16 GB'li 3200 shinali notebookda Azure 2 degan. Doimiy xotirasi 256 NVMe M.2 bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zining Strong video kartasi mavjud, qo'shimcha video kartasi yo'q. Bu notebookimiz asosiy dasturchi, trading, student, o'qituvchi, buxgalterlar uchun juda ham zo'r tanlov, uzoq muddat foydalansa bo'ladi. Undan tashqari programmalardan 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshopni boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar foydalansanglar bo'ladi. O'yinlardan GTA 5, Dota, Call of Duty shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz zarar 2 soat jarayonda beramiz, 8 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishda, qanaqa programma ishlatishlarga bog'liq. Bu notebookimiz narxini 259 dollarga qo'yamiz. Uzumdasi orqali ham 5 daqiqada xarid qilsanglar bo'ladi. Shoshilinglar, bunaqa kamdan ham keladi, qaranglar. Tiniqligi, Type-C portlari ham bor. Ha, yerli portlar mavjud. Nasi savdo orqali olmoqchi bo'lganlar shoshilinglar. Keyingi notebookimiz Asus ExpertBook keldi. Qanisizlar dedi-yu. Qaranglar, notebookimiz tiniq holatda. Fonlarni ham dahshatdan o'qib qo'yishdi. Notebookimiz 15.6 Full HD IPS display bilan jihozlangan. Notebookimiz dizaynlari ko'rasizlar, o'zi ham chiroyli chiqqan. 180 darajasi ochilar ekan. Notebookimiz protsessori Intel Core i5 12-chi avlod U protsessorida 10 yadro, 12 ta pato bo'ladi. 130 Hz dan notebook bemalol 260 Hz ga turbo Hz razgimchi qoladi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB'li 3200 shinali bo'ladi. Doimiy xotirasi 512 NVMe M.2 bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel UHD o'zining Strong video kartasi mavjud, qo'shimcha video kartasi yo'q. Programmalardan 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop programmalarini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar foydalansanglar bo'ladi. O'yinlardan GTA 5, Call of Duty, Dota, shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2023-04 sanada ishlab chiqarilgan. Notebookga 1 oy kafolat beramiz, zarada 2 soat garantiya beramiz, 6 soatga mo'ljallangan. Qanaqa ishda, qanaqa programmada foydalanishlarga qarab yetadi. Notebookimiz narxini 259 dollarga beramiz. Nasiya savdoga 5 daqiqada rasmiylashtirib beramiz. Kerakli portlar hamma mavjud. Shoshilinglar, bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Keyingi notebookimiz Acer Aspire 5 kutganlar uchun qaraydi holat ideali. Metal korpusda notebookda kelaya turib atsvetkalari bor. Chotchi tiniq sasaladi. Notebookimiz zaryad tugab qoldi. Bugun o'zim parametrni aytib o'taman bu notebookimizni. Notebookimiz 15.6 Full HD IPS display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessori Intel Core i5 11-chi avlod G7 protsessorida 4 yadro 8 ta pato bo'ladi. 210 Hz dan notebook bemalol 460 Hz ga turbo Hz razgimchi qoladi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB'li, doimiy xotirasi 256 NVMe M.2 bilan jihozlangan. Notebookimiz o'zida Intel UHD Strong video kartasi mavjud, qo'shimcha video kartasi Nvidia GeForce MX 450 2 GB'li video karta bor. Bu notebookimizda bemalol programmalardan 3D Max, AutoCAD, Corel, Photoshop programmalaridan foydalanmoqchi bo'lganlar ishlatsanglar bo'ladi. Undan tashqari o'yinlardan GTA 5, Call of Duty, Dota, shunga o'xshagan o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading dasturchilari ham uzoq muddat ishlatmoqchi bo'lganlarga maslahat beraman. Notebookimiz ishlab chiqarilgan sanasi 2023-02-25 sanada ishlab chiqarilgan. Notebookga bir oy kafolat beramiz, zaryadga 2 soat garantiya beramiz, 6 soatga mo'ljallangan. Qanaqa programma, qanaqa ishda ishlatishlarga qarab yetadi. Notebookimiz narxini 269 dollarga beramiz. Uzumdasi orqali ham 5 daqiqaga rasmiylashtirib olsanglar bo'ladi. Kerakli port hamma yo'q mavjud. Tiniq sasaydi kutganlar uchun mana avaylab olib qolmay, korobka full hamma yo'q bor. Bugungi notebooklarimizni. Keyingi notebookimiz HP kutganlar uchun HP brendidan. Chokki dizayndagi qaranglar,
turishi ham o'ta chiroyli. Notebookimiz zaryad tugayapti, shuning uchun parametrni o'zim aytib o'taman. Notebookimiz 15.6 Full HD display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessori Intel Core i5 11-chi avlod G7 protsessorda 4 yadro 8 ta bato bo'ladi. 210 Hz notebook bemalol 460 Hz ga turbo Hz rajimga chiqa oladi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB'li 3200 shinali bo'ladi. Doimiy xotirasi 256 NVMe SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zini stroyni video kartasi mavjud. Bu notebookimizda bemalol programmalardan 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmalarini boshlang'ich o'rganmoqchi bo'lganlar ishlatsanglar bo'ladi. Undan tashqari o'yinlardan GTA 5, Call of Duty, Dota, shunga o'xshagan o'yinlarni bu notebookimizda ham o'ynasanglar bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading, dasturchi shu sohalarda uzoqroq muddat foydalanmoqchi bo'lganlar ishlatsanglar bo'ladi. Notebookimiz 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Notebookga bir oy holat beramiz, zaryadda 2 soat garantiya beramiz. 6 soatga mo'ljallangan, qanaqa ishda, qanaqa programmada foydalanishiga qarab yetadi. Notebookimiz narxini 323 dollarga beramiz. Uzumdan so'rqalar ham 5 daqiqada rasmiylashtirsanglar bo'ladi. Holati o'ta ham ideal. Yangidan umuman farq yo'q. Kerakli tanah turibdi, kerakli reportlar ham mavjud. Shoshilinglar, bunaqasi kamdan-kam bo'ladi. Bu notebookimizda ham karobka, fulkan, bular hamma yo'g'i bor. Keyingi notebookimiz xuddi shu notebookda klaviaturasi ham silver rangdasi. Notebookimiz 15.6 Full HD IPS display bilan jihozlangan. Notebookimiz protsessori Intel Core i5 11-chi avlod G7 protsessorida 4 yadro 8 ta bato bo'ladi. 210 Hz dan 460 Hz ga turbo Hz tarozigimga chiqa oladi. Operatorning xotirasi DDR4 8 GB'li 3200 shinali bo'ladi. Ya'ni bemalol azusini qo'shib kuchaytirsanglar bo'ladi. O'zimiz upgrade qilib beramiz. Doimiy xotirasi 256 NVMe SSD bilan jihozlangan. Notebookimizda Intel Iris Plus o'zining Strony video kartasi mavjud. Qo'shimcha video kartasi yo'q. Bu notebookimizda programmalardan 3D Max, AutoCAD, Core, Photoshop programmalarida o'rganmoqchi bo'lganlar bemalol boshlang'ich o'rgansanglar bo'ladi. Undan tashqari student, o'qituvchi, buxgalter, trading sohalari uchun ham o'rganmoqchi bo'lganlar uzoq muddat ishlatsanglar bo'ladi. O'yinlardan GTA 5, Call of Duty, Dota, shunga o'xshagan mashhur o'yinlarni o'ynasanglar bo'ladi. Notebookimiz 2022 yil ishlab chiqarilgan. Notebookga bir oy kafolat beramiz, zaryadda 2 soat garantiya beramiz, 6 soatga mo'ljallangan. Qanaqa programma, qanaqa ish ishlatishga qarab yetadi. Notebookimiz narxini bunisini ham 325 dollarga beramiz. O'ta ham ideal, yangidan umuman farq yo'q. Yangi notebook oldim desanglar, biroq shubha ham edi. Bu notebookimiz ham uzumdan so'rqali 5 daqiqada xarid qilsanglar bo'ladi. Bu notebooklarimiz to'liq parametri Telegram kanalimizga joylangan, o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Men aytib o'tib yetmagan ma'lumotlarni noutbukimiz o'chiq holatda ko'ryapsizlar, zaryad tugab qolgan. Shuni yorug' holatda bir qator hamma yo'qini ko'rsanglar bo'ladi. Instagram sahifamizda ham noutbuklarimiz yangiliklari birinchi qo'yilib boradi. Birinchi Telegram, undan keyin Instagram, undan keyin YouTubega qo'yiladi, chunki YouTubeda montaj qilgani ko'proq vaqt ketib qoladi. Shuning hisobiga birinchi Telegram, Instagram joylaymiz, uni orqasidan keyin YouTubega joylaymiz. Bular bilan kelgan yana partiyada sheriklari bor. O'tib ularni ham ko'rsanglar bo'ladi, zo'r-zo'rlari kelgan. Ularni videoga chiqarmadik. Ularda ham narxi ham yomonbop, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Zoom nasi orqali olmoqchi bo'lganlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Sizlarga batafsil tushunmaganlarga tushuntirib, o'zimizga limitda yo'qlarga limit olib berishga harakat qilamiz. Juda ham oson. Imkon qadar ishlarni tezda bitirib berishga harakat qilamiz. O'chirtlarsiz, oshib bosh oroqlar, hujjat, dokumentlarsiz, shunda ish joylar, rasmiy ish joylar bo'lishi shart emas. Bitta plastikda 4 oydan uzoqroq muddatda pul aylantirgan bo'lsa bo'ldi. Yoshingiz 22 yoshdan tepasi, 65 yoshdan oshib ketmagan bo'lishi kerak. Bitta plastik pasportingizga kerak bo'ladi. Pasportingizga rasm bo'lsa ham bo'ladi. Agar onlayn qilmoqchi bo'lganlar ham bemalol yozsanglar, Telegram orqali bir zumda rasmiylashtirib 5-10 daqiqada noutbuklaringizni sizlarga rasmiylashtirib qilib beramiz. Keyin manzillarga dastlabki qilib boramiz yoki shu yerdan ham ketsanglar bo'ladi. Hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga, ya'ni adminlarga murojaat qilsanglar, tushunmasanglar, noutbuklarni o'zimiz sizlarga tanishtirib, qanaqa sohaga, qanaqa noutbuk ketishini o'zimiz tanishtirib o'tishimiz mumkin. Yana qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda kutaman. Keyingi video sizlarda so'ragan noutbuk bo'lishi mumkin. Shuning uchun kommentariy, layk, podpiskalarni bomba qilib yuborsanglar, keyingi videolarimiz bundan ham zo'r bo'ladi degan umiddaman. Sizlar bilan laptop center bo'l. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.